To'roningdan qo'y yag'la, soat 3 bo'lyapti, nahorga osh ulgurmaymiz. O'zi 2da uxladi-ku, dada. Bir kunlik to'y o'tadi, ketadi. Bir kunlik to'y o'tadi, ketadi. Qizing turdimi? Ha, 2da salonga ketdi. 8da qaytadi. Yo'nma yo'q, 8gacha bo'yanar ekanmi? Qulog'imni sochim bilan bekitib yurganman-da, bugun to'yim, endi nima qilaman? Xavotirlanmang, asalim. Man professional bo'lib ketganman. Qulog'ingizni super bilan yopishtirib qo'yamiz. Hamma shustriylar choyxonachi bo'lgan. Aytdi, chollarga osh kirganda qoshiq kirmagan. Tezlash qo'y yag'la. Ha, dadasi, chaqirdingizmi? Men senga necha marta aytganman, ukangni skladga qo'ymaylik deb. Erta bilan ichib olibdi. To'la qutlug' bo'lsin. Rahmat, rahmat. Mana qara, to'yning ismi uchdi endi. Anchaga tushdi, anu mebel bilan kiyim kechakka ancha ketib qoldi. 30 ta qog'oz.